Bilin. Assalamu alaykum. Bana udar ballar mafkaya kelyapsiz bana. Udar ballar. Udar ballar. Udar ballar kelyapti bana. Udar ballar bana. 139. 116 bana. Dit. Oo bana bana. Ребята la bana. 875. Ha bo'ldi, qo'yamizdan emas lekin. Ketdik, ha. Yo'l boshlanglar, yo'l boshlanglar. Gulbahor, Xatrobotdamiz. Kilyon kayma oldu. Sana ikinci ile kilgen. Selfie, selfie. Ya gay düşürdü. Ya. Düşüren, düşüren. Gittik. Haydi enler. Чётки, бокертер, бокертер. Оп.
Rasim kaba. Bo'ldi. Rasim kaba, Rasim kaba. Shpres bilan, top yillamiz, mana shu odam bo'lyo. Eldar Shomurodovning shogirdi. Eldar Shomurodov shogirdi. Has qosani yaxshi ishga ma'lum qo'y. 4 ta piyozamni bersanmi deb o'tayman men. Bu adam moyni kemaytirsan, piyozsasan bo'ladi. Moy esrif bo'lmaydi. Sababi moyini olasan. Atrofda go'zalligini qaragin. Yaxshilab qaragin, tutsi naqadar chiroyli ya.